Davom etamiz. Suv taqchilligi ham global miqyosdagi masala va suv resurslaridan samarali foydalanish eng dolzarb vazifalardan biri. Tomchilatib sug'orishda ishlatiladigan zamonaviy energiya tejamkor texnologiyalar avvallari xorijdan keltirilgan bo'lsa, endilikda bunday jihozlar yurtimizda ishlab chiqarilmoqda. Bu uskunalar tan narxining pasayishiga, mavjud mahalliy xom ashyo resurslaridan raqobatbardosh va import o'rnini bosuvchi sug'orish uskunalarini ishlab chiqarish hamda yangi ish o'rinlarini yaratish imkonini beryapti. Samarqand shahrida faoliyat ko'rsatayotgan mana bu korxonada bugungi kunda tomchilatib sug'orish texnologiyasi va jihozlari ishlab chiqarilmoqda. SAG Agro mas'uliyati cheklangan jamiyat negizida tashkil qilingan ushbu ishlab chiqarish quvvatining umumiy qiymati 5 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ayni paytda bu yerda Turkiya, Xitoy davlatlaridan keltirilgan zamonaviy energiya tejamkor texnologiyalar asosida yer maydonlarini tomchilatib sug'orishda ishlatiladigan truba, shlang va fittinglar tayyorlanmoqda. Irrigatsion PVK turbalari 12 000 gektarga yarasha bir yilda ishlab chiqaramiz obyomimiz. Tomchilatib sug'orish shlanglari 16 000 gektar, egiluvchan lifelet quvurlari 14 000 gektarga yarasha chiqadi. Bundan tashqari shu miqdorda 16 000 gektar miqdorda filtrlar ishlab chiqaramiz tomchilatib sug'orish uchun. Tomchilatib sug'orish shlanglarida kompensatsion dripperlar, ya'ni emitterlar, kompensatsion tomchilagichlar qo'yganmiz. Bu ham dunyoda kamdan-kam davlatlarda bor. Kompensatsion emitterlar har qanday relyefga qaramasdan, yerning past, balandligiga qaramasdan hamma joyda bir xil suv tomizadi. Ahamiyatlisi ushbu mahsulotlar buyurtmachilarning talab va ehtiyojlariga ko'ra turli hajm va miqdorda tayyorlanadi. Shuningdek, korxona mutaxassislari tomonidan yer maydonlarini tayyorlash, loyihalash, sug'orish uskunalarini o'rnatib berish va montaj qilish, sug'orish texnologiyalarini ishlatish kabi yumushlar ham bajarib kelinmoqda. Yaqindan boshlab korxonada LifeLit shlanglar ham ishlab chiqarila boshlandi. Mazkur turdagi mahsulotlarga bugungi kunda talab yuqori. Igluvchan shlanglar suvning maydonining barcha qismiga bir maromda yetib borishi va teng taqsimlanishiga yordam beradi. Yana bir ahamiyatli tomoni mazkur shlanglar tarkibiga qo'shiladigan sintetik tola ham korxonaning o'zida ikkilamchi PET idishlarni qayta ishlash evaziga tayyorlanmoqda. Tomchilatib sug'orish texnologiyalari uchun zarur bo'ladigan jihozlarni tayyorlash maqsadida Jomboy tumanida tashkil qilingan kichik sanoat zonasidagi mana bu loyiha asosida tomchilatib sug'orish tizimlari jihozlari, plastmassa detallar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu loyihamiz import o'rnini bosuvchi loyiha avvalambor. Bu yerda mana shu tomchilab sug'orish liniyamiz har xil nimalardan iborat. Mana bu dripper deyiladi. Bu soatiga 1 litr suv beradi. Bunisi soatiga 1.6 litr suv beradi. 40-60 santimetrgacha masofagacha qo'yiladi. Qishlangda ichiga qo'yiladi u. Misol uchun 200-300 metr bo'lgan taqdirda ham hamma joyga bir xil ta'minlaydi tomchilashini. 1.6 litrmi? 1.6 litr bu boshida ham, oxirida ham 1.6 litr ta'minlaydi. Mutaxassislarning fikricha, qishloq xo'jaligi ekin maydonlarini tomchilatib sug'orish suv resurslaridan oqilona va tejamli foydalanish, sug'oriladigan yerlarni meliorativ holatini yaxshilash, qishloq xo'jaligi ekinlarining hosildorligini oshirish, pirovardida esa qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishining barqaror faoliyat yuritishini ta'minlaydi.